Prezidentimiz aytdilar ki, bolam sen Bunyodkor akademiyasida qabul qilinding deyilyaptilar. Men fursatdan foydalanib, agar ruxsat bersanglar, sizlar bilan birgalikda shu yigitimizga futbol jamoamizga futbolkasini berib, akademiyaga qabul qilganligi to'g'risida tabriklash bo'lsak. Futbol federatsiyasi nomidan prezident nomidan bugun kela olmadilar, Farg'onaga uchib ketuvdilar. O'shaning uchun bugun mana bizlar qatnashyapmiz. Hukumatimizga katta rahmat. Murod Bakiyevich ko'p narsalarni gapirdilar. Mana bugun Bunyodkorni yosh futbolchilarni birinchi o'rinda, ayollarni uchinchi o'rinda tabriklaymiz. O'ylaymanki, bunda to'xtalmaydi, natijalar bundan ham baland bo'ladi. O'shaning uchun katta rahmat, sog' salomat. Abdulla Abdullayev, Nodir Mavlonov, Rasul Yo'ldoshev, Ziyoda Ahadov. Mana bugun shunchalik ulug' kunda hammanglar yonimizda bo'lib turibsizlar. Katta rahmat. Fursatdan foydalanib, mana shu jamoam nomidan Murod Bakiyevichga, qolaversa yordamchilarga, mana shu Bunyodkor jamoasida barcha ishchilariga, hattoki oshpazlarimizga ham hammani hissasi bor mana shu chempion bo'lishimizga. Va albatta sizlardagi mana otaxonlarimizga ham katta rahmat demoqchiman. Duoda gap ko'p. Bizani duo qilib turinglar. Biz orqali O'zbekiston futboliga ham Xudo xohlasa duo qilib tursanglar, albatta jahon chempionatiga chiqadigan yoshlarni yetkazib beraman deb va'da beramiz. Мария Майсеева, Саида Галимова, Мария Юсупова, Гүлназа Бектемирова. Бороться до конца, чтобы в этом сезоне мы стали чемпионками, обладательницами Суперкубка и Кубка нашей страны. Спасибо. Hamma sportchilarimizga muvaffaqiyat tilayman. Butun O'zbekistonimiz bayrog'ini hamma musobaqalarda baland ko'tarishini tilab qolaman. Men Ismoilov Komiljon, Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan edim. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 5-yanvar kuni Yangiyo'l tumaniga tashrif buyurganlarida xalq bilan muloqot bo'ldi. Shunda muloqotda hamma savolni berganda men ham o'zim qiziqqan soha bo'yicha ham savol berib ko'rdim. Men Bunyodkor akademiyasiga qanaqa kirsam bo'ladi dedim. Shavkat Miromonovich bo'ldi, sen kirding hozirdan. Sen a'zosan dedi. Keyin bu yoqqa keldim. Bu yoqda o'qiyapman mana. Rahmat Shavkat Miromonovichga. Bu yerdagilarga ham rahmat. So'radim dema o'zi, qanaqa qilib kirsam bo'ladi? Keyin kirding dedilar. Keyin juda ham xursand bo'lib ketdim. Mana sovg'alarni ham oldim. Rahmat hammaga. Men Barsa yoki Realda o'ynamoqchi emasman. Oldin o'zimizni komandalarda o'ynamoqchiman. Masalan, hozir men 13 yoshdaman. Hali mana oldimda ancha ko'p o'qish kerak buning uchun futbolchi bo'lish uchun. Mehnat qilish kerak, juda ham ko'p ter to'kish kerak.